چونکی فرزندم اما نور کبچلیک بومیده بو بالا اوجه بیتا جای ده یاتب کالاده بو دوالا چیت فایده سیادیش کن این کوزی هم کورمسته ده کوزی کور یوتنشه نمیده یخشمسته ده یوتن آمسته بزیسه میاسنی تمگرافی کورنشی گه ایتبار قراتامس میاسنی جده که قسمه چرب کتگن این باشقالاری هم ترسی هم کنم هم کخمستن چونکه گلر ایتاده ishon miyamda i bu bola buna bo'lib ketishiga biz ishonmas edik. yil 5-iyul Andijon viloyatining o'zidan tashrif buyurgan bemorimiz farzandlarini klinikamizda davolatishyapti. Assalomu alaykum opa, xush kelibsiz. Opa, bu nechinchi kelishingiz, qachondan beri kelasiz va qanday o'zgarishlar, qanday natijalar olyapsiz bizning klinikamizdan? Biz 2022 yildan beri, shu fevralda, fevral oyidan beri kelamiz. 2022 hozir 5-chi yotishimiz shu. Har oy qatnaganmiz. Bundan oldin oyma-oyiga to'xtamay, o'sha doktor, mana shu bir oyda bir kelasizlar deganda kelamiz. 2 oyda bir kelasizlar deganda kelardik. Shu kelganimizda bitta joyda yotardi bolam. Harakati yo'q edi, u yoq bu yoqqa ham dumon olmasdi. O'sha yerga kelganimizdan keyin, 3 oydan keyin bilingan bizga o'tirishni boshladi, sekin-sekin bo'ynini tutishni boshladi. Ko'zi ham ko'rmasdi, ko'zi ko'rib, sal anaqa nima qilib qoldi. O'sha doktor kelganimizda ko'zi ko'rmaydi, o'sha unaqa qilmaydi, umuman muskullarim de harakatsiz edi-da, bo'sh edi. Umuman o'sha sekin-sekin qo'llarini ko'tarib, o'sha bellarini tutib, nima qilishni boshladi. I yutinishi nima edi? Yaxshi emas edi. Yutina olmasdi. Yutina olmasdi. Anaqa tiqilib qolardi. Zont orqali ovqatlantirarmidiz yoki qanday edi? Zont yo'q edi, lekin o'sha olganimizga endi 2 oy bo'ldi zontini, lekin o'shanda ham chala yutinar edi. Anaqa blenderdan chiqarib berardim. Kasha yerda bo'lmasa, mana bu butqa yerda o'sha blenderdan chiqarib berardim. Manaqa nima o'zi chaynab yemasdi. Hozir xudoga shukr chaynaydi. O'zi mustaqil qonni ochganda uzaladi. Hojatini aytadi. Shunisi nima beri kelganimizda men hojatini aytmasdi, umuman bildirmasdi, ovozi ham chiqmasdi. Hozir hamma yo'qdi. Qonni ochsa ham bildiradi. Osha injiqlanib nima qiladi, harakati borda hozir. Oldiga ancha siljish bor. Yuradi bemalol. Demak, yurishlari yaxshi, o'zi yura oladi. O'zi yuradi bemalol, o'zi turib, osha boshlab sekin-sekin yurishni boshlaganda o'tirsa tura olmasdi. Men o'zimni turg'izib qo'yardim, yurib ketardi. Hozir bemalol o'zi turib, o'zi yurib, o'zi o'tirib, bemalol harakati yaxshi hozir ancha. Tushunarli. Bu bemorimizni tomografiya qog'ozlari bilan ham tanishib chiqamiz. Albatta, videoni to'xtatib, tomografiya xulosasini o'qib tanishib chiqishingiz mumkin. Biz esa miyasining tomografik ko'rinishiga e'tibor qaratamiz. Miyasining juda ko'p qismi chirib ketgan. Ko'rishimiz mumkin. Dekartikatsion sindrom ham mavjud bu bemorimizda. Demak, o'zgarishlar yaxshi, yaxshi o'zgarishlar, yaxshi natijalar olyapsiz. Hozir bu miyasining bu holatida bu eski holat edi, ha, eslatib o'tamiz. Hozirgi holat eskisi 2022 yilgi tomografiya, bu esa 2023 yilgisi bir yillik natijasi. Videoni ozgina orqaga qaytarib, bundan oldingi tomografiya bilan solishtirib ko'rishingiz mumkin, albatta qiziqsangiz. O'zgarishlar bor, o'zgarishlar yaxshi. Ikkala tomografiyani bitta qilib ham ko'rsatamiz. Bu yerga kelguncha ham boshqa joylarda davolatib ko'rganmisiz opa? Boshqa oddiy doktorlarda shey nima qilganmiz, nefrologlarda 2 oy qatnadik. Yashin natija nima qilmaganimizdan keyin shu yerda shu doktorni shukrlar jalbitda internet orqali ko'rib, mutolarini ko'rib, bizga yana qiziqish bo'ldi, qiziqib shu yerga keldik. Yaxshi ham kelgan ekanmiz. Mana xudoga shukr, biz ham natija olyapmiz. Bu 2022 yilgisi ekan, ya'ni birinchi tomografiyasi. Pastdagisi o'zgarish holati. Suv bor degan. 85% miyasi yemirilgan albatta. Ha. Bu esa keyingi tomografiya. 35%, 30% uje tiklanib miya, deb ko'rsatib turishadi.
Hozir büyülendi, tomografiya qilmadik, lekin büyüdan ancha o'zgarish bor, chunki o'tkayli ham bolamga pampers qadardim-da, büyül umuman yo'q. Pampers qatash yo'q. O'zi aytayapti. O'zi aytadi. Osha bildiradi hozircha bizda shu muammo gapirishi. To'liq gapirib ketgani yo'q hali. Gapirmaydi hozircha. Osha o'zi imo bilan anaqa qiladi, bildiradi hozircha, lekin gapirishi yo'q hozircha. O'zini yaxshi tushuntira oladi. Nima xohlayotganini, nima qilmoqchiligini. Tushunarli. Sizga sog'liq tilaymiz. Farzandingizga keyingi davolanishlarda yanada yaxshi natijalar olishingizga biz ham tilakdoshmiz. Bizni ko'rib kuzatib borayotganlar ham ushbu bemorimizni haqqiga duo qilib, izohlarda albatta o'z fikringizni yozib qoldirishingiz mumkin. Barcha sog'-salomat bo'lsin deymiz. Hech kim kasal bo'lmasin. Agarda kimningdir yaqinlaridan, tanishlaridan shu kabi kasalliklar bilan og'riyotganlar bo'lsa, bizni klinikamizga, doktor Jalilovga murojaat qilishingiz mumkin va shu yerdan shifo topib ketishingizga biz ham tilakdoshmiz. Rahmat opa, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Rahmat deymiz Firzupaga ham. Doktorimiz ham doim sog'-salomat bo'lsin. Shu yerga kelib mana shifo topayotganimizdan, boshqalarga ham tavsiya qilaman, qo'rqmasdan, chunki o'zim foyda, mana biz ham anaqa shifo olyapmiz, mana doktorlar ancha yordam olyapmiz, ko'mak ham beryapti doktor o'zi ham, qiynalgan paytimizda ham yordam beryapti, qo'shimcha qo'shib beryapti mana o'zi. Bepul davolashlarga yordam beryapti. Odamlarga aytaman, qo'rqmasdan kelishini tavsiya qilaman men ham. Chunki farzandim umuman nol, ko'pchilik bo'lmaydi bu bola. Uje bitta joyda yotib qoladi. Bu davolatishda foydasi yo'q deshgandi. Men shu kishini shu anaqa natijalarini ko'rib, shu anaqa qilib keldik. Biz ham shifo anaqa qilib so'rab keldik. Mana hozir ancha yaxshi, oldingidan juda yaxshi. Xudoga shukr, hozir ko'rganlar aytadi, ishonmaydi endi. Bu bola buna bo'lib ketishiga biz ishonmas edik. Shu bo'yicha qolib ketadi deb o'ylagan edik. Doktor juda yaxshi davolayapti ekan deb tan berishadi, men aytaman. Xudoga shukr, mana izlangan yaxshi ekan. Mana doktorimiz mana hozir bilimlari tufayli mana shu farzandim shunchalik bo'lyapti, yana xudo xolasa gapirib ketishiga ham xudo xolasa ishonamiz. Doktorga juda katta minnatdorchilik bildiramiz. Hozir dorini ta'sirida uxlayapti shekilli. Dori ichdimi? Ha, dori ichdi. Yani abitda shunaqa ko'p uxlaydi o'zi. Qandaydir asa miyasi uyg'oq holatda qanday, o'zini aktivligi yaxshimi, yurishi, o'zini tutishi? Juda yaxshi. Juda yaxshi yuradi. Mana hozir bo'ya ukol olmasimizdan oldin doktorlar hammasi ko'rdi yuratganini. Men charchatadi to'g'risi, juda anaqa olg'ir yugurib yuradi. Tushunarli. Hozir uxlayapti. Rahmat opa, bo'lmasa sizga sog'liq tilaymiz yana bir marta. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.